Ertaga 21 avgust kuniga ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bizning kanalda har kunlik va haftalik ob-havo ma'lumotlarini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun videosiga bir donlik va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol shartdan 7-12 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 20-22 daraja, kunduzi 30-35 daraja issiq bo'ladi.